Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Euro-UzB futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Aleksey Miranchuk Genoa bilan kelishuvga erishdi. Atalanta futbolchisi Aleksey Miranchuk tez orada klubni o'zgartirishi mumkin. Insider Gianluca Di Marzioning ma'lum berishicha, Andrey Shevchenko boshqaruvidagi klub Rossiya milliy jamoasi a'zosi bilan kelishuvga erishdi. Manbaga ko'ra, endi tomonlar Atalantaning ushbu transferini rozilik bildirishini kutmoqda. Bergamoliklar bosh murabbiy Jean-Pierre Gasperini Miranchukni qo'yib yuborishga shoshilmayapti. U bir necha kun vaqt so'ragan va bu borada Gasperini boshliq murabbiylar shtabi klubdagi jarohatlanganlar bilan bog'liq vaziyatni to'liq hisob-kitob qilib oladi. 26 yoshli futbolchi to'liq transfer qilinish yoki ijaraga olinish haqida to'liq ma'lumot berilmagan. Qizilqumda nima gaplar? Jamoa 11 yanvardan beri Navoiyda yangi mavsum tayyorgarlikni davom ettirmoqda. Jamoaning mazkur yig'inida yangi futbolchilardan Javohir Ilyosov, Temurxo'ja Abduxoliqov, Orifxo'ja Abduxoliqov, Shuhrat Muhammadiyev, Sanjar Shoahmedov, Bobur Yuldoshev ishtirok etmoqda. Klub bu futbolchilar bilan kelishuvga erishgan. Avvalroq jamoaga serbiyalik futbolchi Aleksandr Stanislavovich kelayotgani haqida ma'lum qilgan edik. Yangi murabbiy bilan tez kunda kelishuvga erishishi kutilmoqda. Bu haqda yana xabar beramiz. Sug'diyona yig'iniga Artyom Filipasyan va xorvatiyalik futbolchi kelib qo'shildi. Jizzaxliklarning mashg'ulotiga himoyachi Artyom Filipasyan, xorvatiyalik futbolchi Yuri Apsivach kelib qo'shilishdi. Avval xabar berganimizdek, yig'inda Marat Bekmayev, Behruz Shodmonov, Doniyor Abdumannopov ham qatnashmoqda. Jamoani esa Ergash Ismoilov, Jamshid Boltaboyev, Jasur Hakimov tark etgan. Tarkibda yana o'zgarishlar ro'y berishi kutilyapti. Superligaga chiqqan Dinamo yana bir legioner bilan shartnoma imzoladi. Superligaga yangi mavsum oldidan Dinamo jamoasi tarkibni kuchaytirishda davom ettirmoqda. Klub murabbiylar shtabi qaroriga ko'ra Dinamo klubi serbiyalik darvozabon Miloy Prekovich bilan kelishuvga erishdi. 30 yoshli darvozabon bilan 1 yillik shartnoma imzoladi. Serbiyalik legioner samarqandliklar safiga erkin agent maqomida qo'shildi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. Miloy Prekovich so'nggi mavsumni Serbiya Superligasi vakili Vojdovac klubi safida o'tkazdi. Jamoaning asosiy posboni bo'lgan. U chempionat doirasida barcha 21 o'yinda ham to'liq harakat qilgan. Eldor Atxamov va Azamat Isroilov yangi mavsumda ham Andijonda o'ynaydi. Andijon jamoasi a'zosi Eldor Atxamov yangi mavsumni ham shu klubda boshlaydi. Futbolchi Burgutlar bilan yangi shartnomaga imzo chekdi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. Shuningdek, universal futbolchi Azamat Isroilov ham yana Andijon safiga qaytdi. Bir oy ilgari uni jamoani tark etganlar qatorida ro'yxatga kiritilgandi. Vaziyat ijobiy tarafga o'zgarib, bosh murabbiy bilan gaplashib olgandan so'ng yana bir mavsum klub sharafini himoya qiladigan bo'ldi. Paxtakor futbolchisi Qo'qon 1912 yig'inda ishtirok etmoqda. Qo'qon 1912 jamoasi yangi mavsum tayyorgarligining ikkinchi bosqichini Toshkent shahrida o'tkazmoqda. Baxtiyor Ashilmatov shogirdlari Bunyodkor akademiyasiga qarashli maydonda shug'ullanmoqda. Avvalroq jamoa safiga Qarshining Nasaf, Bekobodning Metallurg jamoalari to'p tepgan yarim himoyachi Dilshod Rahmatullayev, jamoa muxlislariga tanish bo'lgan yarim himoyachi Sobit Sindarov, shuningdek hujumchi San'at Shixov tunqorlarning mashg'ulotlarda ishtirok etayotganini xabar bergandi. Endi esa bizga ma'lum bo'lishicha Paxtakor klubi a'zosi Vladimir Kozak Qo'qon 1912 yig'inda qatnashmoqda. Himoya va yarim himoyada ham to'p tepa oladigan futbolchi Qo'qonliklar safida yangi mavsumni boshlashi kutilmoqda. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarim shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.